oladı? Kurs loyihasini blankasini qayerdan oladi va qanday kurs loyihasi yechiladi bu semestrda? Hozir mana shu haqida gaplashamiz sizlar bilan. Hozir bir ishga qo'ying. Endi qaranglar. Mana sizlarda o'tgan safar ham ko'rsatgandim, endi oson variantda qilib qo'ydim sizlarga, qaranglar. Gidravlika sxem 3-chi kursga kirasizlar mana sizlarda. Mana bu joyda kurs ishini bajarish uchun variantlar deyilgan mana mamlaqa belgida turibdi. Endi sxem yo'nalishi uchun bu. Sxem yo'nalishida 4 ta gruppa bor. Mana men uni ichiga kiraman, masalan. Bosana. Mana sizlarda ham xuddi mana shunaqa variantlar RAR bu eski arxiv papkada qo'yganman. Variantlar degan ham har bitta talabaga alohida-alohida variantlar tashlangan. Mana buni yuklaysizlar. Buni ustiga bossanglar bu yuklanadi mana variantlar. Hamma yuklab olgandan keyin variantlar ustiga kirsanglar mana birinchi guruh uchun, ikkinchi guruh uchun, uchinchi va to'rtinchi guruh uchun alohida-alohida qilingan. Endi bu yerda har bitta guruhda maksimal 28 ta talabadan bor. Mana shu 28 ta talabadan masalan birinchisini ochaman. Mana hammaga ko'rinayotgan bo'lsa, mana gidravlika gidroinformatika kafedrasi gidravlika fanidan topshiriq, ya'ni kurs ishini topshirig'i. Endi qaranglar, bu yerda qiymatlar berilgan. Mana bu joyga betga ahamiyat bersanglar 56 ta bet. Hamma yaxshilab tushunib olsin. Mana 50 ga ustoz deb qo'yilgan. Qoldi ko'rmayapsiz biz uni. Ko'rmayapti ustoz, men biror narsa. Bu ko'rmay qoldimi? Hozir, hozir. Boshqatdan. Ekran qotib qoldi. Hozir, hozir, hozir. Endichi. Endi ko'rindi? Yaxshi, yaxshi. Mana qaranglar. Mana bu joyda masalan, birinchi gruppani ochdim hozir men. Birinchi gruppa PDF varianti ochganda bu yerda 28 ta variant joylashgan. Hamma o'zini tartib raqamini biladi. Men buni o'zimni Excel variantimga joylab qo'yganman. Masalan, mana birinchi bet kurs ishini uchun berilgan blanka, mana. Ikkinchi bet mana mana shu tugaydi. Ikkinchi betda qilinishi kerak bo'lgan ishlarni ketma-ketligi mana kurs loyihasi bo'yicha. Demak, birinchi variantda birinchi guruhdagi birinchi talaba mana shu birinchi, ikkinchi betni oladi. Mana. Demak, 3-chi betga o'tamiz. Bu uji ikkinchisi. Bu ikkinchi variant. Bu ikkinchi nomerdagi talaba. Mana. 3 bilan 4 ni oladi mana. Umumiy tushunayotgan bo'lsangizlar 56 ta bet yozilgan debdi. 56 ni 2 ga bo'lsanglar 28 ta. Demak, bitta variantda 2 ta betdan ekanda, sodda qilib aytadigan bo'lsak. Hamma o'zini variantini ishlash kerak bo'ladi. Mana bitta variantni misol keltiramiz. Birinchi variantni masalan hisoblab ko'rsatmayman, tushuntirib beraman, qaranglar. Mana kurs ishi. Kurs ishimizda magistral kanalda gidrotexnik inshootlar bandi loyihalashtirilmoqda. Bu inshootlar bandiga magistral kanal T1 va T2 taqsimlagich kanallar to'suvchi inshoot T1 va T2 taqsimlagich kanallarda suv o'tkazgichlar kabi inshootlar kiradi. Endi mana shu har bitta inshootni alohida-alohida loyihasini qilishimiz kerak sizlarga. Mana bu joyda berilgan kattaliklar bor. Buni har darsda o'zi har darsga bo'lingan, bu dars o'tish jarayonida tushuntiraman bular narsalarni. Endi mana bu joyga ahamiyat beringlar. Mana talab qilinadi deyilgan ikkinchi betida. Hammada bor bu. Talab qilinadi, ikkita bo'lim bor. A bo'limi bor, B bo'limi bor. Kanaldagi suv harakati tekis barqaror bo'lganda va suv oqimining kanallardagi notekis barqaror harakatida. Endi qaranglar. Birinchi navbatda birinchi darsimiz shundan iborat bo'ladiki, mana tartib raqamini qaranglar. Birinchi taqsimlagich T1 kanalining ishchi grafigi qurilsin deyilgan. Demak, birinchi ishimiz mana shu taqsimlagich T1 kanalda ishchi grafigini qurar ekanmiz. Buni o'zi bitta dars bo'ladi sizlarga. İkinci dersimizde taksimlagiç T2 kanalının gidravlik elementlerini anıqlash. Üçüncü kanalda ve üçüncü mavzuda yuvilmaydigan magistral kanal quyidagi şartlar asosida loyihalansin. Demek kanalda loyihalarkanmiz.
Birinchisi qurilish me'yorlari va qoidalari asosida, ikkinchisi Cherkasov formulasi asosida. Mana shu yergacha 5 ta amaliy darsi mavjud. 6-chisi magistral kanallarda sarf loyqalik berilgan, loyqa zarachalarining o'rtacha gidravlik kattaligi berilgan. Bu yerda kanal loyqa bosishga tekshirilishi kerak. Mana shu gidravlik hisob 6 ta darsda, 6 ta parada, ya'ni mana shu gidravlik hisoblar bajarilishi tugatilishi kerak. Endi bular hammasi mavzu bo'yicha praktika darslariga kursovoy qanday yechilishi qo'yilgan. Ba'zi bir talabalarimiz so'radi. So'ragan talabalarga boyagi muloqotga chiqqan talabalarga o'rgatildi, lekin asosiy qism buni ishlashda tushunmayapti. O'tgan darsda ham videorolik bilan ham tushuntirdim. Men bu birinchi taslimlagich T1 kanalida ham ko'rsatdim qanday qurilishni. Yana ham tushunmaganlar bo'lsa, bugun sodda qilib yana bir marta ko'rsataman. Keyingi darslar zapis qilib qo'yganman. Mana shu 2-chi, 3-chi darslarni hammasini videorolik ko'rinishida tashlab beraman sizlarga. Endi qaranglar. Variant bo'yicha savollar kimda bor? Qayerdan olishinglar bo'yicha. Bemalol bitta tushunmagan odam bo'lsa, so'rashinglar mumkin. Bitta guruhdan 2-ta, 3-ta talaba tushunsa, bemalol taqsimlab berishi ham mumkin bu narsalarni. Demak, hozir o'chiramiz buni. Mana shu joydan olar ekamiz. Variantlar deyilgan zagruzka qilsanglar, ichida 3-ta, 4-ta gruppaga alohida ajratilgan, 4-ta gruppani ichida 28 ta variant keltirilgan. Jurnaldagi tartib nomerga qarab turib, tartib raqamiga qarab turib, buni bemalol o'zingizlarni variantlarini olishingiz mumkin. Endi orqaga qaytamiz. Ki yana bitta sizlarga yangilik, mana test kecha ochildi. O'yin testi bemalol kirib ishlashingiz mumkin. Mana papitka bugun demak yechilgan 90 bitta bo'lgan. Mana shu 30-chi noyabrgacha mana 12:00 gacha. Bugun, erta, indin, ya'ni 30-i 3 kun, 4 kun vaqtingizlar bor. Hamma kirib yechish kerak bu narsani. Demak, mana amaliy mashg'ulot mana birinchi. Ochiq ozonlarda kanalning suyuqlik oqimining barqaror tekis harakati. Bu kurs ishimizdagi birinchi mavzuyimiz bo'ladi. Birinchi mavzuyimizda o'sha birinchi T1 kanalda ish grafikini qurish degan joyida mana shu masala ko'riladi. Mana birinchi amaliy mashg'ulot. Bemalol buni yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Endi mana shu masalani berilishiga qaytamiz. Variantlar yuklab olish bo'yicha savollar bormi? Sxem. Narli nomni hammasi. Demak, variantlar asosiy variantlar. Tushunarli. Asosiy variantlarni o'zimiz oladigan bo'lsak bo'ldi. Demak, masalani ichiga kiramiz. Boshlanish qismini tushunadigan bo'lsak, keyin bir-biriga ulanib ketaveradi. Bu yo'l sodda. Variantlarni oldinglar, hamma o'zining variantini daftarga yozib oldi, ko'chirib oldi. Uni yuklab olib chiqarish shart emas, agar imkoniyat bo'lsa chiqarsanglar ham bo'ladi, lekin uni alohida o'zingizlarni daftaringizga blankani yozib olishlar ham mumkin. Keyin yana bitta sizlarga tushuncha bo'ladi. Agar men o'zim aytaman, mana shuni oq listga, oddiy mana bunaqa oq listga sizlar o'zingizlar variantlardan yechib ketaverasizlar. Birinchi masala, ikkinchi masala, uchinchi masala qo'lda yozib ketaveringlar, imkoniyatingizga qarab. Qo'lda birinchi topshiriq, birinchi masalasini yechish tartibi, men bugun ko'rsataman hozir. Xuddi shu tartibda masala yechiladi, so'ralgan narsa topiladi va u agar kimda kompyuter bo'lsa skaner qilinadi. Skaner bo'lmaydigan bo'lsa, imkoniyat cheksiz, bemalol telefonda tiniq qilib rasmga tushirib o'zingizlar uchun olib ketaveringlar. Kursovoy. Bu oxirida kursovoyga sizlarda alohida vedmis qilinadi. Gidravlika faniga alohida bitta vedmis, kursovoyga alohida bitta vedmis bo'ladi. Kursovoyni topshirishda harakatini qilishimiz kerak. Birinchi topshiriqda alohida bitta rasmga tushirasiz. Hammasini bitta papka saqlaysiz. Mana shu saqlagan papkani kurs ishini bajarish bo'yicha variantlar mana ma'muni ichiga siz ichiga kirib bemalol manbiyorga joylashingiz mumkin bo'ladi. Bu qachongacha? 30-yanvargacha ochiq. Mana
Onun için bemalol o'zingizlar joylab yurishingizlar mumkin. Men uni ko'rib tekshirib beraman. Kim ishlayapti, kim ishlamayapti. Endi qarayman. Bugungi darsga o'tamiz endi hozir.